assalomu alaykum aziz do'stlar o'qituvchilar o'quvchilar bugun sizlarga opera haqida ozgina bo'lsa ham tushuncha berib o'taman opera asli bu nima qanaqa janr va u qachon paydo bo'lgan degan savollarga bugun sizlar javob olasizlar opera aslida bu murakkab qiyin janrlardan biri bo'lib bu san'at olamidagi eng cho'qqilardan cho'qqisi desak ham adashmaymiz chunki bu opera san'ati ichiga dramani musiqani eshitish qobiliyatini va musiqa saviyasini hammasini ichida oladigan janr hisoblanadi buni ichida ham aktyor bo'lishi kerak ham qo'shiqchi bo'lishi kerak ham eshish qobiliyati bo'lishi kerak ham sozanda bo'lishi kerak va shu bilan birgalikda xudo tarafdan berilgan tembralni chiroyli ovozi bo'lishi kerak opera bu aslida librettaga yozilgan musiqani chiroyli belkanto aytib berish bu opera hisoblanadi libretta so'zi bir qanaqadir voqeani pyesani bo'lgan voqea bo'ladimi yoki o'sha muhabbat haqidagi hikoyalarimni og'zaki kelayotgan shu hikoyalarni libretta qilib har bitta odamga yozib chiqib va o'sha har bitta odamga mos ovozlarni tanlab musiqa qilib yaratib va shuni aytish bu opera hisoblanadi librettada judayam ko'p masalan hikoyalar voqealarni kuzatsak bo'ladi mana masalan attilo operani oladigan bo'lsak bu rostdan ham bo'lgan voqea asosida yaratilgan bo'lmasam traviata o'zimizni operalardan maysaraning shu operasi tohir va zuhro amir temur alisher navoiy va sadoqat operalarini olsak bo'ladi bularni hammasi o'zimizni xalqni ichida aytilib yurgan hammasi afsonaviy yok bo'lmasam haqiqiy voqealar shularni kompozitorlar shoirlar librettasini chiqarib undan keyin bunga kuylar bastalab o'shani opera xonandalari kuylab chiqishi va shu bilan birgalikda o'sha operada barcha barcha qatnashchilar o'zini rollarini ijro qilishi albatta hammasi yig'iladi opera san'atiga opera san'ati albatta birdaniga paydo bo'lmagan man o'ylardimki operani vatani italiya bo'lsa kerak deb ha italiya lekin italiya ham osmondan olmagan bu gretsiyada paydo bo'lgan gretsiyada bilamizki amfiteatrlari juda yam ko'p amfiteatrlarni akustikalari judayam nima deydi jarangdor bo'lgan akustika degani bu ovozni o'sha yaxshilab oxirgi qatorgacha <laughs> yetkazib beradigan man masalan hoh desangiz oldidagi odam eshitib orqadagi odam eshitmay qoladigan bo'lsa u akustikasi yomon bo'ladi agar ho degan paytda bo'lmasam nafas olishingizni ham eshitishsa bu akustikani yaxshiligidan o'sha joyda masalan amfiteatrda oldinlari o'n oltinchi o'n yettinchi asrlari faqat bitta oshib ketsa ikkita odamdan iborat bo'lgan <laughs> <laughs> operani boshlanish bitta odam o'zini dardini o'zini ichidagi nima deydi voqeani aytib berishi musiqa bilan aytib berishi bu albatta o'sha o'n oltinchi o'n yettinchi asrlarga borib taqaladi masalan o'n yettinchi asrlarda ikkita odam uchta odam, odam operada ishtirok etadigan bo'lsa u yerda kamera orkestri ham ishtirok etgan kamera orkestri albatta bu kichkina orkestr bo'lganligi sababli uni kamer deydi o'n beshta yigirmata oshib ketsa yigirma beshta odam o'sha paytda bu janr judayam ko'pchilikka yoqqanligi sababli keyinchalik o'n yetti o'n sakkizinchi asrlarda judayam ko'p asarlar yarata boshlaydi mana masalan olib qaraydigan bo'lsak o'n sakkizinchi asrda gendel bax motsart gayden mana shunaqa ko'p ko'p kompozitorlar boshida shu 4 ta, 5 ta, 6 ta odamlarga mo'ljallangan operalar yaratib bergan ularni ichida men o'zim gendel Mozart, gayden operalaridan o'zim ijro qilganman Ana masalan aytib o'tadigan bo'lsak yuliya sezor operasida Talameo, akila partiyalarini ijro qildim ular ko'pincha qisqa uh, qisqa ariyalardan iborat bo'lib ularda ko'pincha klavisin bo'ladi klavisin degan instrumentlar mana bunaqa ohangda bo'ladi <Sessizlik> bo'ladidegan <Sessizlik> so'zlarni oddiy so'zlarni masalan musiqaga solib aytib o'sha paytda odamlarni e'tiborini tortgan masalan o'zbek tilida tushuntiradigan bo'lsak sen qayerdasan nimaga boryapsan men seni yaxshi ko'ramanku degan so'zni masalan sen qayerdasan nimaga axir seni yaxshi ko'ramanku degan oddiy so'zni musiqaga bastaladik va shunaqa kelib chiqdi bu so'zlardan albatta kompozitorlar o'zlari минорный мажорный qilib o'zlari kuy bastalaydi majorniy stil degani bu ochiq bunda ko'pincha sevgi haqida yo bo'lmasam yaxshi quvonchli voqealar aytiladi миnornый bo'ladigan bo'lsa u qayg'uliroq musiqani o'zi ham qayg'uli bo'lib turdi muhabbat men uchun emas ekan seni aldab ketding degan so'zlarni albatta biz eshitishimiz mumkin bu italyan tillarida boshlangan keyinchalik o'n sakkizinchi asrda albatta bu opera rivojlanib o'n to'qqizinchi asrga kelib verdi puchini betkoven bize guno rus kompozitorlardan chaykovskiylar o'zlarini yaxshi yaxshi asarlarini yaratib boshlagan opera rivojlangan sari orkestrlar ham ko'payib odamlar soni ham ko'payib boshlagan orkestrda oldinlari o'ttizta odam o'tirgan bo'lsa keyinchalik ellikta oltmishtaga borgan uni ichida yangi yangi instrumentlar qo'shilgan boshida masalan oltita yettita odam opera aytgan bo'lsa keyinchalik xor va unga baletlar ham qo'shilib boshlagan va bu odamlarda qanaqadir qiziqish yana uyg'onishiga olib kelgan mana masalan aytadigan bo'lsak Verdi'nin Traviat operası albatta hamma yaşı buladı. Onda Libya mo Libya mo na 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 Bu operanı hamma bilse kerek. Bana mesela Carmen operasını olaylık. Votre tos, je vais vous le rendre, signor, signor. Bu yerde kuramız ki, bu orkestrni boyligi va o'shanga yarasha xo'rlar kelishi u yerda yana e, balet salistlarini chiqishi hammasi undan tashqari yana bolalar xo'rlari qo'shilishi albatta e, tomoshabinlarni e'tiborini tortgan shu bilan birgalikda u opera rivojlanishni boshlagan hamma teatrlarda dunyoning mana degan teatrlarida laskala yo bo'lmasam o'sha germaniyadagi fransiyadagi grand opera teatrlarida operalar rivojlanib boshlab bu albatta san'atni yuqori cho'qqisiga yetib borgan opera san'ati o'zbekistonga sekin astalik bilan kirib kelgan birinchida shu Qori yoqubov uh, katta professor ustoz uh, birdaniga olib kelmagan bu birinchi navbatda ovozi bor uh, talantli istidodli xonandalarni chaqirib ular bilan birgalikda ishlab ularni o'sha konservatoriyaga o'qishga jo'natib keyin kelgandan keyin bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yili vasilenko hamda uni shogirdi muxtar ashrafiy tomonidan yozilgan buron operasi birinchi marotaba qo'yilgan buron operasida asosiy buron rolini partiyasini karim zakirov ustoz san'atkor ijro qilgan keyinchalik judayam ko'p operalar yozilib boshladi kompozitorlar chiqib boshladi shu bilan birgalikda kompozitorlar chiqqandan keyin katta katta musiqalar simfoniyalar yozib boshladi va shuni birgalikda tohir va zuhra sadoqat yana alisher navoiy operalari shu bilan birgalikda hammamiz yaxshi biladigan xalqimiz sevadigan sulaymon yudakov kompozitorni maysarani ishi operasi bo'ladi maysaraning ishi operasi bu oddiy xalq ichidagi o'sha voqeadan kelib chiqqan va o'shani yaxshilab o'sha musiqaga bastalab o'shani opera qilib chiqargandan keyin bu judayam yana ommabop bo'lib hammaga tanish bo'lib chiqdi uni ichidagi oyxonni ariyasi mastarani mulla do'sti ariyalari hammasi bizni mentalitetimizdan bizni musiqamizdan nolalarimizdan kelib chiqib yozilgan mana masalan boshqa kompozitorlarni <laughs> oladigan bo'lsak ular <laughs> ham o'zini elidagi musiqalarni simfonik orkestrga <laughs> bastalab keyin chiqargan xalqqa yaqin bo'lish uchun sulaymon yudakov ham o'sha orkestrga o'zimizni doira bizga yaqin bo'lgan instrumentlar bilan o'sha uh, operani yaratgan va o'sha bizni xonandalar operachilarimiz aytgan paytda bu uh, ariyalarda o'zimizni mentalitetga mos nolalar bergan o'sha nolalar bilan xalqqa yetib borgan yalalo degan masalan yevropa uh, operalarida yo'q bizni o'zbekistonni operalarida bor бірінші қарақалпақ операсы композитор нажметдин мұхамеддинов ажинияз ә, операсын жазған бұл ажинияз операсын әлбетте бәршеміз жақсы білеміз бұл жерде ажинияздың сол ел хақындағы қайғырып сол жерде һәм де басқа инсаларменен сөйлесіп һәм елдің тынышлығы һәм осы ұрыс жан бәрен бәрін ұсы операда келтірген мен ә, ажиняз операсында премби партиясын айтқан вакытында жuda бір қуандым себебі бұндай опера біздің қарағалпақ елінде де барлығынан ажинияз операсы әлбәттә өзіне хас музыкалары музыкаларыменен және де ә, сол өзімізге ә, жарасықты ә, менен, Хам ә, ішінде ә, неде қарақалпақ фольклор қосылары, хамде мүлі музыкаға жақынлығы менен адамлардың үтібәрін тартты. Ажинияз операсынан кейін әлбетте балетлеріміз байда болды. һәм соған қызықушылық және ойанды. Ажинияз операсында примбидің ариясы бар, ол жүді дауысқа да жақсы болып, ол ария былай бастанады о ақ шелқом хома. осылай бастанады а кейін бұл дауыстарды өзіміздің тілді болғаннан кейін үйрену ам аңсады соның үшін өзіміздің опералардан бастаған әлбетте жасы ола береді бoya айтқанымызdek сулайман юдаковты maysaraning shu operasi xalq orasida ommabop va hamma biladigan opera bo'lganligi uchun darsimizning oxirida men sizlarga o'sha operadan bir parcha kuylab bermoqchiman afsuski bugun orkestrimiz yo'q chunki karantinda hammasi uyda saksonta odamni olib kelolmaymiz va man o'yladimki shu bitta konsertmistrim pianistimni ham olib kelmay shu hali tinch kerak bo'ladi bizga deb o'zim ozgina tonni berib aytib beraman vasiqasi <tinyi> bor endi oyxon menga yor endi maysaraxon osh damlab shu tun menga zor endi shu tun menga endi oling mo'lados kalitni

яллo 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 Orgelayan deyman jon Orgelayan deyman Ha Orgelayan deyman jonim Berayan deyman jon albatta buna qilib cho'zib tursak bo'laveradi jon deb turaversak bo'ladi Men bir soatgacha cho'zishim mumkin lekin qolgan darslar ham bor shuning uchun qolgan darslarni vaqtida bajaraylik uyda qolaylik keyingi darsimizda aziz do'stlar men sizlarga nafas yo'llarini qanaqa ashula aytish kerakligini bir soat davomida qanaqa qilib charchamasdan ashula aytish mumkinligini men sizlarga dars sifatida o'taman keyingi darsimizda man o'ylaymanki qoldirmaysizlar uyga vazifa bermoqchimanki nafas yo'llarini va o'sha siz bilgan eshitish qobiliyatini rivojlantirish nafas yo'llari deganda burundan nafas olib ko'krakka emas bu qoringa nafas olish kerak deb nafas olinganda ko'krakka bu xato bo'ladi nafasni qoringa olish kerak va shu mashqlarni bajarish sizlarga uyga vazifa kelgusi darslarimizda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar